skuterimizda qisqa qilin, skuterlar uzoq varamiz. Duga skuterimiz yangi model, narxi $700. Bu skuterimizni olgan xaridorimizga velosipedlarga qilamiz. Tesla model skuterlarimiz yangilangan modellari. Bu skuterlarimiz $400 $350 chiqadi narxlari. Bu skuterimizni xarid qilgan odamimizga velik podarki qo'shamiz. Bu yangilangan modelda 5 ta akkumulyator, yangilangan dizayn, o'zgacha tablo hamda original firmaning ishi qurilgan. Maksimal tezlik 60 ga chiqadi, yurish masofasi 50 dan 300 metrga tashkil qiladi. Narxda qimmat deyapkan aka-ukalarimizga Libojoda narxlarni ko'rib, oxirgi adreslarga kelinglar. Shu narsani shuna narxda qilib berdi deydilar. Gaplashaveramiz akalar Liboy xotiga. Bu vali do'qilish va naqlishlar turasi kommentariyada aytyapsiz. Ba'zilar qo'shib beradigan vaqtimizda o'zimiz 450 ming so'm, 500 ming so'm sotsa, hali kommentariyada o'sha verilgan narxi kommentariyada 250 ming so'm bo'lib qolyapti. Bu kommentariyadagi odamlar bilaman, o'zi bunday qilib birortasiga jiyaniga 200 ming so'mga samarkanddan olib bermagan. Endi bilaman-ku, prosta kommentariyaga negativ fikrlash kerakligi yo'q-da, akalar. Liboy joyda oladigan odam kelsa, noto'g'ri fikrlash kerakligi yo'q, kommentariyani o'qib. Chunki masalan, oddiy narsa olishdan oldin mana o'sha kommentariyani o'qib turib narsa fikr bildiraman-da. Orsa fikrlik kerak yo'q. Libojon narxni bilinglar, undan arzon qilib beramiz. Tesla model skuterlarimizni $350 $400 qadar bor. Masalan, $250, $370 hamda bilet xonasi chiqishi bor $380 edi, bu $420. Ko'rinishlari bir xil, lakalar qaranglar. Yo'l tanlamasi $370 dizelli 165 kubali G-Tiger skuterlarimizga $50 velosiped podarki. Hamda skuterimiz narxi $1150. Bu skuterlarimiz $300 ketaveradi. Keyin bu skuterimizda bor $800, $800 headlinerimiz $830. Xo'p. Cho'ntagida old diskli, orqa bachoqliklari, sakatiskali varianti $300. Kelishadigan joylari bor. Veloskuter Gelvia kanatlar $350. Hamda 28 veloskuterimiz $350. Xo'p, undan keyin bu shu skuterlari $1250. Undan keyin G-Tiger'da sportni varianti, buni ham narxi $1150. Bu yerda 800 bizillarimiz bor. Undan tashqari, tashqarida subyektga bunaqa skuterlarimiz ham bor. $800, $850 chiqadi. Golfkarlarimiz $1000, $850, $1000, $1250. Bunaqalarimiz bor $800, $1250, $250, $550. Abzorimizga to'g'ri sarchab qoldik, tekshirib olib abzor beramiz.